Ma'lumotlarni to'g'ri ko'rsatish dasturchining asosiy vazifasi. Ma'lumotlarni esa turlari ko'p. Ma'lumotlarni turlarini dasturchi yaxshi bilish kerak. Ya'ni siz bilishingiz kerak. Ikkinchi dasturimizni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib chiqishni tavsiya qilaman. Hammaga salom, men Botir. Bugun Python dasturlash tilida 3-chi dasturimizni yozib ko'ramiz. Darsni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman, chunki dasturimiz so'ngida maxsus topshiriq beriladi. Siz esa buni yechishingiz kerak. Telegram dasturi. Bu dasturni deyarli hammamiz ishlatamiz. Bunda har xil savol-javoblar olib borish imkoni ham mavjud. Biror savol berilsa, qaysi javob ko'proq belgilandi? Buni barchasini sizga to'g'ri, tushunarli qilib ko'rsatib beradi. Siz dasturchi sifatida bu yerda qanday ma'lumot turlarini ko'ryapsiz? Birinchi, savolning o'zi. Bu yozuvli turdagi ma'lumot. Ikkinchi, variantlar. Bular ham yozuvli turdagi ma'lumot. Uchinchi, ovozlar soni, ya'ni nechi foiz ovoz oldi. Bular esa sonli ma'lumotlar turi. Dasturchi ma'lumotlarni aynan shunday ko'rishi kerak. Dasturlashda qanday ma'lumot turlari bor? Python dasturlash tilidagi asosiy 6 ma'lumot turini aytib o'taman. Int, integer. Bu butun sonlarni o'zida ifodalovchi ma'lumot turi. Float, haqiqiy sonlar, ya'ni bu sonlarni butun qismi va qoldiq qismini ham o'zida ifodalaydi. Bool, ya'ni boolean, mantiqiy tip. Bunda ikkita qiymat bo'ladi. True yoki false, rost yoki yolg'on qiymatlardan birini oladi. STR, yozuvli ma'lumotlar uchun. List, ko'p ma'lumotlarni o'zida saqlash uchun. Dict, ko'p ma'lumotlarni kalit so'zlar bilan saqlash uchun. Lekin bu ma'lumot turlarining hammasi emas, ya'ni boshqa ma'lumot turlari ham bor. Ular esa aynan shu tiplarga o'xshash, lekin ulardan boshqacha hollarda foydalaniladi. Bularni hammasini birdan tushunib olish qiyinroq bo'lishi mumkin, shuning uchun bularni birma-bir o'rganib boriladi. Bu ma'lumotlar odatda o'zgaruvchilarda bo'ladi. O'zgaruvchilar ma'lumotlarni o'zida vaqtinchalik saqlab turadi. Misol 25 soni. Buni biror bir o'zgaruvchi o'zida saqlab oladi. Vaqti kelsa, buni qiymatini o'zgartirishi ham mumkin. Bu holatlarda bu o'zgaruvchini turi integer turida, ya'ni int turida bo'ladi. Yoki yana bir boshqa o'zgaruvchi. Bu o'zgaruvchi esa yozuvli ma'lumotlarni o'zida olsin. Bunda bu o'zgaruvchining turi string turida bo'ladi. Python dasturlash tilida ma'lumot turini aniqlash uchun type nomli funksiyaga murojaat qilinadi. Type deb yozsak, bu o'zgaruvchilarning turini bizga ko'rsatib beradi. Keling endi dastur tuzamiz. Do'kondan non olish kerak. Nechta non olishimni yozsam, dastur menga do'konga qancha pul berishim kerakligini hisoblab bersin. Dastur tuzishdan oldin uni algoritmini shakllantirib olaylik. Bizda nechta ma'lumot turi bor? 2ta. Bittasi float, ikkinchisi esa int. Nonning narxi float bo'ladi. Sababi mana bunday ko'rinishda bo'lishi mumkin. 3500 so'm 60 tiyin. Nonning soni esa int tipida bo'ladi. U butun sondan tashkil topgan bo'ladi. Bularni endi dasturda ifodalaymiz. Bizda ikkita o'zgaruvchi bo'ladi. Nonning narxi, birinchisi nonning narxi, bu bir o'zgaruvchi. Ikkinchisi esa biz kiritadigan son, ya'ni nonni olishimiz mumkin bo'lgan soni. Buni ham bir o'zgaruvchida saqlab olamiz. Endi do'konga qancha beramiz? Olmoqchi bo'lgan sonni non narxiga ko'paytirsak, natija kelib chiqadi. Dasturni saqlab ishlatib ko'ramiz. Endi qiymat kiritamiz. Misol, 4 ta non olmoqchiman. Mana bizga natija chiqdi. Mana bu biz kutgan natija bo'ldi. O'zgaruvchilardan to'g'ri foydalanib dastur yozishni ham boshladik. Hurmatli o'rganuvchilar, sizlar ham bu dasturni yozib ko'ring, qo'shimchalar qo'shishga harakat qiling. Endi sizga topshiriq. Dasturga ikkita son kiritiladi, ya'ni A va B o'zgaruvchilarida ushbu qiymatlarni qabul qilib olasiz. Ushbu A va B larni qiymatlarini almashtirib bering, ya'ni A ning qiymati B ga, B ning qiymati esa A ga teng bo'lsin. Bu sizni dasturchilardek fikrlashni o'rganishingiz uchun yaxshi bir topshiriq. Kommentariyalarda sizni javobingizni kutib qolaman. Biz esa yurishda davom etamiz.